Hammaga salom. Bizda shunaqa ajoyib съёмка ketyapti. Kutinglar обязательно. Chunki подготовка бешеный bo'lgandi bu klipga. Подготовка бешеный bo'lganda nima deysiz? Klip haqida fikrim, вообще atmosfera Titanikda olayotgandek bo'lyapmiz. Kemani o'rnida kelik, bo'ldi, boshqa gapim yo'q. Klip, xudo xohlasa, kutgandan ham zo'r chiqadi. Top bo'ladi O'zbekistonda. Klipni kutinglar, chunki man o'zim o'ynadim. Zo'r chiqadi. Man uchun bu birinchi marta bunaqa tajriba. Tergovchi ayol roli. Sunnat men ishongani uchun katta rahmat. Man sizni asosan Госпроект larda ko'rganman. Kliplarda juda kamdan kam chiqasiz va rollarni tanlab chiqadigan aktrisalarni qatoriga kirg'izaman deysiz. Lekin mani klipimga rozi bo'lganingiz uchun rahmat. Rahmat sizga. Xursand bo'ldim. Klip haqida ozgina. Klip endi man uchun bomba bo'ladi, chunki bu mani o'zimni авторский qo'shig'im va o'zimni авторский klipim.